Ovqatdan keyin qorindan bo'lishi. Bu tufaydan bo'ladi. Og'izdan yomon hid kelishi. Bu tufaydan bo'ladi. Yuz va tanada husnbuzarlar toshishi. Oshqozon ichak hazm tizimini buzilishi yoki shamollashi. Bo'g'uvchi o'tkir ter hidi. Oshqozon ichakdan bo'lishi mumkin. Undan tashqari teri ostidagi zamburug'dan ham bo'lishi mumkin. Ovqatdan keyin uyquchanlik. So'zsiz tufaydan bo'ladi va oshqozon ichakka ham bog'liqlik joyi bor. Sababi ovqat hazm qilishdagi muammolik tizimlardan bo'ladi. Qabziyat. Qabziyat oshqozon ichakka bog'liq, chunki dalixa sigma bo'lsa yoki bo'lmasam ovqat hazm qilish tizimi yaxshi bo'lmasa ham xuddi shunday holat bo'ladi. Undan tashqari o't tufayida toshi bor insonlar yoki kech paytga yog'li o'ta qovurilgan va shu kabi narsalarni yoqtirib yeydigan insonlarda ham xuddi shunaqa holatlar bo'ladi. Terini qancha ko'p davolamasak ham xiralashishida. Oshqozon ichakdan bo'ladi so'zsiz. Yuzdagi dog'lar barchasi oshqozon ichakning hisobiga bo'ladi. Undan tashqari hozirda yuzning 100 qismini mana bu yanoq deydi. Shu yanoqdagi o'zgarishlar ham albatta oshqozon ichakdan bo'ladi. Xo'p, qanday qilib oshqozon ichakka yordam bersak bo'ladi degan savoliga, birinchi o'rinda to'g'ri ovqatlanish kerak. To'g'ri ovqatlanishni 97 kodi bilan 472 91 97 raqamlari bilan olishingiz mumkin. Saqlanib qilasiz nomerda va Telegramda parhez deb yozsangiz, adminlarim sizga bepul 21 kunlik universal dietat tashlab beradi. Bundan tashqari qorin bo'shliqlarini uziy qilamiz, o'tni, jigarni, taloqni, oshqozon osti bezini uziyda ko'ramiz. Ovqat hazm qilishni yaxshilovchi pankreatin tabletka, o't pufagiga bo'lsa adiston tabletka so'zsiz yordam beradi. Xuddi shunday oddiy xalq uchun tushunarli bo'ladigan videolar faqat Doktor Muhammad Instagram kanalida. Bizni qabulga yozilish uchun ham 97 kodi bilan 472 91 97 Telegram raqamlari orqali murojaat qilsangiz bo'ladi. Biz har kun sizlar uchun xizmatdamiz. Videoga like bosing va videoni qornidan bo'lib, kekerib yoki o'sirib yuradigan do'stingizga yuborib qo'ying.